Otabek Bahriddinovich Murodov O'zbekiston Respublikasi Bosh prokurori lavozimidan ozod etildi. Prezident matbuot xizmati xabar berishicha, u O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasi 93-moddasining 12-bandiga muvofiq lavozimidan ozod etilgan va uning o'rniga Senat raisi Nig'matulla To'lqinovich Yo'ldoshev O'zbekiston bosh prokurori etib tayinlangan. Otabek Murodov 2018-yilning yanvarida Ixtiyor Abdullayev o'rniga bosh prokuror bo'lgandi. Qayd etish kerakki, bu so'nggi 4 yil davomida 4-chi marta O'zbekiston bosh prokurori o'zgarishi bo'lmoqda. 2000-yil fevralidan O'zbekiston bosh prokurori bo'lgan Rashid Qodirov 2015-yilning aprelida lavozimini tark etgan va uning o'rnini Ixtiyor Abdullayev egallagandi. Abdullayev 2017-yilning yanvarida Davlat xavfsizlik xizmati rahbari lavozimini egallagach, uning o'rnida Otabek Murodov ish boshlagandi. Senatning yangi raisi 21 iyun kuni bo'lib o'tadigan yalpi majlis vaqtida prezident taqdimnomasiga muvofiq senatorlar tomonidan saylanishi kutilmoqda. Nig'matilla Yo'ldoshev 1962-yilda Toshkent shahrida tug'ilgan. Toshkent davlat yuridik institutini tamomlagan. U 1987-yildan 2011-yilgacha prokuratura tizimida turli lavozimlarda ishlagan. Xususan 2008-2011-yillarda bosh prokuror o'rinbosari bo'lgan. Nig'matilla Yo'ldoshev 2011-yilda O'zbekiston adliya vaziri lavozimiga tayinlangan va bu lavozimda 2015-yilning yanvariga qadar ishlagan. U 2015-yilning yanvarida prezident qarori bilan senator etib tayinlangan. 2015-yilning 22-yanvarida yashirin ovoz berish yo'li bilan Senat raisi lavozimini egallagandi.